Hammaga salom. Bugun biz present continuous tense mavzusini batafsil o'rganib olamiz. Do'stlar, so'nggi yangiliklardan quruq qolmaslik uchun Telegram kanalimizga obuna bo'ling. Havola video ostida. Biz esa darsimizni boshlaymiz. Demak, present continuous bu hozirgi davomiy zamon. Aynan hozir sodir bo'layotgan voqea va holatlarni ifodalash uchun present continuous zamonidan foydalanamiz. Masalan, I am eating an apple right now. Men hozir olma yeyapman. Qaysi holatlarda present continuous zamonini ishlatamiz? Birinchi holat. Hozirgi vaqtda sodir bo'layotgan yoki davom etayotgan harakatlar uchun. Masalan, She is studying in her room. U o'z xonasida dars qilyapti. Bu gapda harakat aynan hozir sodir bo'lyapti. Ikkinchi holat. Kelajakdagi rejalashtirilgan yoki kutilayotgan harakatlar uchun ham ishlatiladi. Misol uchun, We are going to visit Paris next month. Biz kelasi oy Parijga borishni rejalashtiryapmiz. Uchinchi holat. Takroriy yoki odatiy harakatlarni ifodalash uchun. Ayniqsa ularni ta'kidlash kerak bo'lganda. Misol keltiramiz, He is always drinking coffee. U har doim kofe ichadi. Endi esa present continuous zamonining yasalish formulasiga to'xtalib o'tamiz. Subject plus am is are plus verb ing plus object. Ingliz tilida fe'llar present continuous zamonida ing qo'shimchasini qabul qiladi. Misol uchun, play, playing, walk, walking, study, studying. Present continuousning darak shakliga bir nechta misol keltiramiz. Birinchisi, I am reading a book now. Men hozir kitob o'qiyapman. Ikkinchisi, she is playing football. U futbol o'ynayapti. Uchinchisi, we are visiting Samarkand this weekend. Biz bu dam olish kunlari Samarqandga boryapmiz. Endi inkor gap tuzamiz. Buning uchun am not, is not, are not yoki qisqartirilgan shakllari isn't va aren't bizga kerak bo'ladi. Formulamiz quyidagicha. Subject plus am is are plus not plus verb ing plus object. Misol keltiramiz. I am not going to school today. Men bugun maktabga bormayapman. So'roq gap tuzmoqchi bo'lsak, am is are yordamchi fe'lini gapning boshiga chiqaramiz. Formulamiz quyidagicha. Am is are plus subject plus verb ing plus object. Misol uchun, Are you watching the video? Sen videoni ko'ryapsanmi? Kalit so'zlarchi. Ular bormi? Albatta. Har bir zamonning o'z kalit so'zlari mavjud. Present continuousda now, hozir, at the moment, hozirgi paytda, these days, bu kunlarda, currently, hozirda kabi so'z va iboralar ishlatiladi. Do'stlar, bugungi darsimiz shu bilan yakunlandi. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang va videoni do'stlaringiz bilan ulashing. Xayr, salomat bo'ling.